Ustoz. Nabbay. Savol tugadi. Sizdan bitta taklif, keyin iltimosim bor edi. Xo'p. Alloh olimlarni ziyoda qilsin. Hasan ham Husan qorakala Shayx Muhammad, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Rahimahulloh. Kitob bilan tartib bilan o'rganib chiqishi jadvalni tuzishgandi. Buni bir yuklab olgandimda siz ham iloji bo'lsa shu ilmlarni o'rganishda sahobalarning hayotlarini, hadislarini, imom muridlarini, hammalarini ilm kitoblarini birma-bir o'rganib chiqishda bir jadval qilib, birma-bir hali bir-biriga xilof ketadi. Ketma-ketlikda o'rgansa yaxshi bo'lardi. Shuni bir jadvalni tuzish ilojisi bormi? Inshaalloh, o'sha tuzilgan jadvalga biz ham ba'zi hissalarni qo'shganmiz. O'zi umumiy o'sha Hazratni shogirdlari tomonidan tuzilgan Hasanxon Husanxonlar asosiy vazifani qo'liga olgan bolalar, birodarlarimiz, ustozlar, o'sha eng ma'quli, o'sha asosida o'qib o'rganib borilsa, inshaalloh yaxshi ilmga ega bo'ladi. Xo'p. Keyin iltimosim uzunmi? Uzr, ko'p vaqtingiz oldim. Boshqalarga ham uzr so'rayman. Shayx Muhammad Halil Qusari bilan Shayx Alijon Qorakani bir ma'ruzalarini, videolarini ko'rib qoldim. Aytilaki, Shayx Alijon Makkaga, Madinaga, Makkaga borganlarida jamoat imom bo'lib o'qib berganlar duyoga Muhammad Halil Qusari qorini Alloh rahmat qilsin, shularni yaqinlari aytgan ekanlarki, qabrlar ochilib qolganda nimadir bo'lganda, qabrlar ochilib xullas qabrda chirmasdan, tanalarda chirmasdan, xuddi sahobalarga, payg'ambarimiz amakilariga o'xshagan holatda turgan ekanlar. Shunday darajaga yetish haqida bir payg'ambarimizdan hadislar yoki ruvoyatlar bormi? Shahid chirimaydi, ilmiga amal qilgan qori chirimaydi, ya'ni yer yemaydi ularni. Payg'ambar alayhissalomlarning ham jasadlari chirimaydi. Bu ham bor, hadislar bor. Qur'oni Karimda shahidlar o'lgan demaylar, ular tirik degan ma'noda oyat bor. Bu haqda gap ko'p. Qur'onga amal qilgan qorilar chirimasligi to'g'risida rivoyatlar, asarlar bor. Xo'p, salomat bo'ling. Katta rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Vaqtingizga rozi bo'ling. Salomat bo'ling.